İslom qissalari 3-qism Ahmad ibn Hanbal Musulmonlarning 4-chi fiqhiy mazhabi imomi Ahmad ibn Hanbal hijriy 164-chi yili Bag'dod shahrida tug'ilganlar. U zot fiqh va hadis ilmida peshqadam bo'lganlar. Nabiy alayhissalomning millionga yaqin hadislarini to'plab Musnad kitobini yozganlar. Bu kitob tarixdagi hadis to'plamlari ichida eng mashhurlardan biridir. Imom Shofiyiy, Imom Ahmad ibn Hanbal haqlarida Bag'dodda Ahmad ibn Hanbaldan taqvoliroq, faqihroq odam qolmadi deganlar. Otajon, hali ham uxlamadingizmi? Bir narsani qidirib hech uxla olmadim, bolam. Nima ekan u? Bir hadisning sanadi, sahihmi yo'qmi shuni izlayotgan edim. Topdingizmi? Yo'q, Shomga borib kelsammikan deb turibman. O'sha yerda bir olim bor, balki shu masalada menga foydasi tegib qolar. Otajon, birgina hadis uchun Bag'doddan Shomga borib kelasizmi? Solih o'g'lim, ilm shunday narsa. Biz unga bor vaqtimizni, molimizni, kuch-quvvatimizni sarf etishimiz lozim. Bizdan oldin o'tgan olimlar shunday qilishgan. Agar ular bo'lmaganida biz dinimizni o'rgana olmagan bo'lar edik. Uzoq yo'l yurib, charchab qolmang deyman-da, otajon. Allohga duo qilib so'rayman, o'zi madadkor bo'lsin. 2 kundan so'ng Imom Ahmad ibn Hanbal Bag'doddan Shomga qarab yo'lga chiqdilar. Birgina hadisning sanadini tekshirish uchun bir necha kunlab mashaqqatli yo'l yurdilar. Oshnaxor, chanqab, holdan toydilar. Nihoyat yarim tunda Shomga yetib keldilar. Ahmad ibn Hanbalning ismlari hamma yerda mashhur bo'lsa ham, Shomda hech kim u kishini avval ko'rmagani uchun qiyofalaridan tanimas edi. Qorinlari och, juda ham charchagan holda ulovlaridan tushdilar. Kechasi tunashga joylari yo'q edi. Allohu akbar! Allohu akbar! Allohim o'zing menga ko'makchi bo'l. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Allohim o'ylagan rejamni amalga oshirishda o'zing yordam ber. O'z yurtimga sog'-omon qaytib borishimni nasib qil. Birodar, hoy birodar, sizga aytyapman, eshityapsizmi? Labbay. Tezda o'rningizdan turing. Bu masjid namoz o'qish uchun, uxlash uchun emas. Men musofirman. Bu yerlik emasman. Men shu masjidda xodimman. Bu yerda uxlashga ruxsat yo'q. Menga shunday buyurilgan. Birodar, o'zi namozga ozgina vaqt qoldi. Hademay bomdodga azon aytiladi. Bomdodni o'qiyman u, ketaman. Ay, aytdim-ku, bu masjidda uxlash mumkin emas deb. Birodar, bu yer Allohning uyimi? Men Allohning mehmoniman. Men o'zimga buyurilgan vazifani bajaryapman. Boshqasi bilan ishim yo'q. Xo'p, unda qayerda turib qolay? Bu sizning muammoingiz. Qani tezroq chiqib keting, bo'lmasa soqchilarni chaqiraman. La havla va la quvvata illa billah. Imom Ahmad masjid xodimiga o'zlarini tanitishdan hayo qildilar. Takabburlik bo'lib qolishidan qo'rqib, "Men mashhur Imom Ahmad ibn Hanbalman" deyishni istamadilar. Ulug' olimlarning fazilatlari ana shundoq edi. Iltimos, tez jo'nang. Sekinroq o'g'lim. Otang tengi odamman axir. Otam sizdaqa qaysar emas. Bekorga vaqtimni olayapsiz. Qani, jo'nab qoling. Hoy Salim, ertalabdan buncha baqiryapsan. Qarasam, manovi odam masjidda uxlab yotibdi. Musofirmish, tunagani joyi yo'qmish. Mehmonga ham shunaqa muomala qiladimi, Salim?
Masjid mening uyim emas-ku. Xohlagan kishini mehmon qilgani. Xohlasangiz, ana, uyingizda mehmon qiling. La havla va la quvvata illa billah. Allohim bu ishi uchun uni jazolamagin. Subhanalloh. Shuncha qilmishidan keyin ham uni haqqiga duo qilyapsizmi? Ha, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham shunday qilardilar. Sallallohu alayhi va sallam. Qavmlari o'z zotga zulm qilsa ham ularning haqqiga duo qilib, Allohim qavmimni hidoyat qil. Ular buni bilmay qilishyapti, derdilar. Solih odam ekansiz. Qayerdan keldingiz, birodar? Bag'doddan. Shomda hech kimingiz yo'qmi? Allohdan boshqa hech kimim. Ha, to'g'ri aytasiz. Yuring biznikiga. Bu kecha meni uyimda qolasiz. Sizning uyingizda? Ha. Faqat anavi qorovuldan xafa bo'lmang, iltimos. Unga o'zim nasihat qilib qo'yaman. Mehmon ekansiz. Mehmon atoy xudo. Xullas Navoiy Imom Ahmadni uyiga olib ketdi. U bu ulug' mehmon mashhur imom, ulug' olim Ahmad ibn Hanbal ekanini bilmas edi. Qani ovqatdan oling. Oling. Juda ko'p-ku. Olavering, ko'pmas. Ozgina sut, yog' bilan asal xolos. Nonni esa o'zim yopganman. Uyingizga ham, navoyxonangizga ham Alloh baraka bersin. Bu yerda bir o'zingiz yashaysizmi? Ha. Qizim turmushga chiqib ko'chib ketdi. So'ng ayolim vafot etib, o'zim yolg'iz qoldim. Alloh rahmatiga olsin. Sizga ichkaridagi xonani tayyorlab qo'ydim. Bemalol uxlang. Biror narsa kerak bo'lsa, tortinmay aytavering. Haligacha mening kimligimni, bu yerga nega kelganimni so'ramadingiz-a? Birodar, dinimizda 3 kungacha mehmonni kimligini so'ramay, izzat-ikrom qilish buyurilgan-ku axir. Shundaymi? Dinimizning buyruqlarini yaxshi bilar ekansiz. Qo'limdan kelgancha ilm olishga harakat qilaman. Ilm olish har bir musulmonga farzligini yaxshi bilaman. Shuning uchun ilm olishni ham xuddi namoz, zakot, ro'zadagi muhim farz deb hisoblayman. Baraka toping. Alloh to'at ibodatlaringizni qabul aylasin. Bismillahirrohmanirrohim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Allohu akbar. Astag'firulloh alazim. Allohim, sening zikring, shukring va go'zal ibodating uchun o'zing yordam ber. Allohim, ayolimni rahmatingga olgin. Qizimga barokat bergin. Astag'firulloh alazim. Allohim, bor yo'q tashvishim ham, ilmimning yetgan joyini ham dunyo qilib qo'yma. Astag'firulloh alazim. Astag'firulloh alazim. Alloh sizni mag'firat qilsin, birodar. Iye, mehmon sizni ham uyg'otib yubordimmi? Uzr. Yo'q, yo'q. Qur'onni juda chiroyli o'qir ekansiz. Bir narsa so'rasam maylimi? Nega har duodan oldin istig'for aytyapsiz? Chunki har bir narsaga bezak berishdan oldin tozalash kerakdi. Bezak berishdan oldin tozalash? Ha, har bir gunoh uchun Allohga istig'for aytaman. Shunda Alloh duolarimni qabul qiladi. Ajoyib gap bo'ldi. Bir sirni ochsam hech kimga aytmaysizmi? O'zingizga ishongandek ishonavering. Men avval istig'for aytib, keyin nimaiki duo qilgan bo'lsam, hammasi ijobat bo'lgan. Hamma duolaringiz ijobat bo'lganmi? Ha. Rostdan ham ijobat bo'lganmi? Ha, lekin birgina duoim bor. Uzoq vaqtdan beri so'rayman, lekin haligacha ijobat bo'lmadi. Qanaqa duo? Bir marta bo'lsa ham Imom Ahmad ibn Hanbal bilan ko'rishsam deyman. Nega aynan Imom Ahmad ibn Hanbal bilan? Chunki u zot haqida juda ko'p o'qiganman. Din u dunyo ishida u zotdan ko'p foyda olganman. U kishi bilan ko'rishsam, ko'pdan ko'p rahmat aytmoqchiman. Shu ilmi uchun unga qiyomat kunigacha ajr bergin deb Allohdan so'rayman. Ey solih inson, Alloh duoingizni ijobat qildi. Men Ahmad ibn Hanbalman. Yo Alloh! Siz Imom Ahmadmisiz? Ha, menman. Men bilan uchrashni so'rab Allohga duo qilibsiz. Alloh duoingizni shunday ijobat qilibdiki, boyagi qorovul meni huzuringizga sudrab keldi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nihoyat siz bilan uchrashdim, ustoz. Allohga qasam, men sizdan juda ko'p ilm o'rganganman. Men ham sizdan ko'p narsa o'rgandim, birodar. Bugundan boshlab har bir duo oldidan Allohga istig'for aytaman. Film
islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimonlar Olimxon Qodirov, Iskandar Ashurov, badiiy muharrir Ozod Munavvar, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, video montaj ustasi Bekjon Mahmudov, ma'mur Ahror Yahyoyev, ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyaj aktyorlardan Boyir Xolmirzayev, Behzod Muhammad Karimov, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'stmatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Ixtiyor Otajonov, Jamoliddin Abdujabborov, Hulkar Bo'riyeva, Gulruh Pirnazarova hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. 3-qism tugadi.